Kanalimga xush kelibsizlar. Короче, нормально joylashib olinglar, hop, video boshlanadi. 1 2 3 ketdi. Yo, короче, do'stlar, bitta yangilik bor avval. Uxlab olaylik, keyin aytaman. Yo, короче, do'stlar, hozir короче, kompyuterim мусор i chiqib ketdi, to'g'ri. Eskirib ketgani kompyuter tashlab yuborish kerak. Hozir PlayStationdan o'ynagan. Короче, bizga yangi do'kon qurilibdi. Iye, zombi. O'ldirib yuborish kerak, sassiq qayerdan kirib oldi bu? Uyda namcha o'lmayapti bu. Yo, короче, salom sotuvchi aka. Salom, ayrim. Qalaysan, yaxshimisan? Ha, Nima xarid bo'lyapti. qilasan bu yerda? Buni xarid qilmayman, kechqurun ko'rasiz. Og'irlik qilmagin ish qilam. Ey, dinla. Yo, короче, do'stlar, men po'qqa ham pulim yo'q. Короче, bir narsa qilib o'g'irlikka kirish kerak bu yerga, boru. O'ldirib yuborsammikin yoki bir narsa qilamiz, короче. Yo'q, короче, do'stlar, hozir bizni menga cho'tka g'oya kelib qoldi mana. Оружия lar, o'qlari ham bor, maska ham bor, xuyogi ham bilinmaydi. Shunaqa hozir emas, kechqurunda o'g'irlikka kirish kerak bo'lsa, qishloqlar hokimiyatga chiqib ketarishadi. Короче, kechqurun bo'lishini kutaman. Короче, do'stlar, kechqurun ham bo'lyapti. To'g'ri, kechqurun bo'lib bo'ldi. Endi o'g'irlikka kiramiz. Bo'ngillatvoraman, bo'ngillatvoraman. Ana o'zlari ham turibdi, долбоёб o'xshab. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Короче, nima bo'lyapti? Tut, nima qoldim? Ey, Voy, sen ayrim. Nima o'g'irlikka kelding? Ey, tez men kimgadir aytsang o'lasan, bor, o'lasan. Voy, Ha. O'lib ketdim. Похуй lekin menga. Marazi. Ya, o'lib ketdi чмо. Creeper portlatib yubordi, men kompyuterni olib olishim kerak. Televizor yo'qmi? Долбоёб ni. Короче, do'stlar, avvalo missiya perfect bo'ldi, perfect bo'ldi, короче, men ham. Six. Короче, do'stlar, o'g'irlikka ham kirib oldim. Endi like bosib qo'ysanglar bo'lmaydi. Yo, короче, do'stlar, like bosib qo'yinglar, bo'ldi, obuna ham bo'lib qo'yinglar. Men yana videolar chiqarishni boshlayman. Ana Survival ikkinchi qismini like bosib, obuna bo'lib, поддержка qilsanglar, albatta ikkinchi qism chiqadi. Keyingi video haqida ma'lumot PvP bo'ladi.